Assalamu alaikum. Demek bugün online matematik kanalımızda 6. mavzu xona va raqamlarga doir misollar bo'ladi. Demek bu mavzuda bilishimiz kerak bo'lgan birinchi tushuncha bu sonning yoyilmasi. Sonning, demek yoyilmasi. Sonning yoyilmasi bu sonning xona birliklariga bog'liq mavzu. Xo'p, sonning yoyilmasi nima? Deylik 384 sonining yoyilmasini topishimiz kerak. Bunda 4 soni 1lar xonasida, 8 soni 10lar xonasida, 3 soni 100lar xonasida joylashgan. Demak, 3 soni 100lar xonasida joylashgani uchun 3ni 100 ga ko'paytiraman. 8 soni 10lar xonasida joylashgani uchun 8ni 10 ga ko'paytiraman. 4 soni 1lar xonasida joylashgani uchun 4ni 1 ga ko'paytiraman. Haqiqatan ham natijani hisoblab ko'rganimizda 3 kere 100, 300, 8 kere 10, 80, 4 kere 1, 4. Neticenin koşkanımızda 384 çıkardı. Şimdi, deyelim bunu harfi ifoda da görsek. A, B, S. 3 konarlık son. Demek A, 100'lar konası. 100 köpeyken A. B, 10'lar konası. 10 köpeyken B. S, 1'lar konası. Demek S köpeyken B. İki xonalik sonda kursak. A 10'lar xonasida, demek A'ni 10'ga ko'paytiraman. B 1'lar xonasida, demek B'ni 1'ga ko'paytiraman. 4 xonalik son. A, B, C, D ko'rinishda. Buni ustiga chiziqcha chizganimning sababi odatda shunaqa keladi. Oddiy A, B, C, D ni o'zini yozib qo'ysam, bunda o'rtasida ko'paytirish bor deb tushunib qolishi mumkin. Demek A, B, C, D. A minglar xonasida. Ming ko'paygan A. Demak, 100 ko'paygan B. 10 ko'paygan C. Va D ko'paygan B. Yoki D'ni o'zini yozib qo'yishim mumkin. Demak, xona va raqamlarga doir yana ba'zi qay savollarni ko'ramiz. Deylik mana 1 dan N gacha nechta natural son bor? Bunga javob bo'ladi. Endi. Demak, 1 dan n gacha n ta natural son bor. Endi savolni sal murakkablashtiramiz. A dan b gacha. A dan b gacha. Nechta natural mavjud yoki bor. Endi bunga kelganda misolda tushuntirish osonroq. 4 dan 11 gacha. 4 dan 11 gacha. 4 dan 11 gacha nechta natural son mavjud? Endi matematikada bitta tushuncha bor. Gacha qo'shimchasi qo'llanilganda mana bu 11 sonni o'zi ham kiradi. Ko'pchilik o'ylaydi mana 4 dan 11 gacha deganda, demak 4 dan boshlanib 10 da tugagan oxiri deb o'ylaydi. Unaqa emas. Gacha deganda matematikaga kiradi. Demak 4 dan 11 gacha hammasi kiradi. Buni topish uchun yuqoridagi qoidani qo'llayman. Agarda deylik ketma-ketligimiz 1 dan boshlanganda, ya'ni mana bu holatda bo'lganda edi 1 2 va hokazo 11 gacha bo'lganda edi, bunda 11 ta son bo'lardi, to'g'rimi? 11 ta son bo'ladi. 11 ta natural son bo'ladi. Lekin bizda mana bu ketma-ketlikda 1 dan 3 gacha bo'lgan qismi yo'q. Ya'ni 1 2 3. Mana bu yerda 3 ta son bizda yo'q ekan. Demak, 4 dan 11 gacha nechta natural son bo'ladi desa, 4 dan 11 gacha qismdan jami 1 dan 11 gacha qismdan 1 dan 3 gacha bo'lgan qismini ayirib tashlayman. Faqat 4 dan 11 gacha bo'lgan qismi qoladi. Ya'ni 11 dan 3 ni ayirib tashlayman. Natija 4. Buni qanaqa xulosa qilish mumkin? 4 dan 11 gacha nechta natural son bor deganda, demak, oxirgi 11 sonidan 4 dan bitta oldingi sonni ayirib tashlashimiz kerak. 4 dan bitta oldingi sonni ayirib tashlashimiz kerak. Endi demak, A dan B gacha degan savolga javob topish uchun, demak,
oxirgi b sonidan a dan bitta oldingi sonni ayirib tashlashimiz kerak. B dan ayirib tashlashimiz kerak. A dan bitta oldingi son, ya'ni bitta oldingi son bilan bitta kichkina son hisoblanadi. Mana shu formula demak hosil bo'ldi. Demak bu formulamiz a dan b gacha nechta natural son mavjud degan savolga javob beradi. A dan b gacha. Bo'lgan natural sonlar soni, ya'ni nechta ekanligi. Bu formula mavjud. Endi savol. On sakkizdan 290 gacha. Demak nechta natural son mavjud? Demak bu uchun yuqoridagi formula oxiridagi sondan 790 dan ayiraman 18 dan bitta kichkina sonni. 18 dan bitta kichkina 17 dan ayiramiz. Demak 790 dan 17 dan ayiramiz. Natija 753. Demak 18 dan 790 gacha bo'lgan natural sonlar nechta ekan? 753 ekan. Demak savol qo'yiladi. 1 dan 100 gacha. Demak mana 5 raqam. 5 raqami necha marta ishtirok etadi? 1 dan 100 gacha sonlar ketma-ket yozib chiqilganda 5 raqami necha marta ishtirok etadi? Demak bu misolni yechish uchun yozib chiqamiz. 5 15 25 35 45 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 65 75 85 ve 95. Mana shu. Demak mana bu yerda eng ko'p ishlatilgan, demak 50 dan 59 gacha bo'lgan qismda 5 raqami ko'p ishlatiladi. Chunki o'zi 5 raqamdan boshlangan o'nlik xona bo'lgani uchun. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana bu yerda ikkita 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Demak 5 raqami 20 ta. 20 ta ishlatiladi. Xuddi shunday 3 raqamni olib ko'rsak, 3 13 33 23 30 31 32 33 mana shu ketma-ketlikda ketib 3 raqamni olganda ham bunda ham xuddi shunaqa 20 ta chiqadi. 4 raqami, 6 raqami, 9 raqami ixtiyoriy bittasini olganda demak 20 ta chiqadi. Faqat 1 va 0 dan tashqari. 1 va 0 dan tashqari. Bir raqamni olganda bir demak 10 11 12 13 qilib olganda sanab chiqib to 99 gacha borsak 20 ta. Ana endi bu yerda ketma-ketligimizda 100 ham bor. Demak 100 ham qatnashgandan keyin 99 dan keyingi xonada demak bir qatnashdimi? Demak 21 ta bo'ladi. Bir raqamni 21 ta yoki 21 marta ishtirok etadi. Bu demak eng ko'p eng ko'p ishtirok etadigan raqam. Endi 0 raqami bo'lsa-chi? Endi 0 raqami bo'lsa. 0 raqami. Demak 0 raqamdan boshlanadigan sonning o'zi yo'q. Bunda 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 va 100 da 2 ta. 0 raqami demak 11 marta. 11 marta. Bu eng kam. Xo'p, demak xulosa nima ekan? Xulosa. Demak, 1 dan 100 gacha. 1 dan 100 gacha sonlar yozib chiqilganda 0 va 0 va 1 dan
tashqari barchasi demak necha marta? 20 marta ishtirok etar ekan. 20 marta ishtirok etar ekan. Xo'p. 0. O'r raqam. 11 marta ishtirok etar ekan. Bir raqami 21 marta ishtirok etar ekan. 21 marta ishtirok etar ekan. O en kam. Bunisi esa en ko'p ishlatilgan raqam. Buni en kam ishlatilishini demak sababi 0 dan boshlanadigan raqam bo'lmagani uchun va buni en ko'p ishlatiladigan raqami xo'p, oxirgi ortib qolgan 100 sonida 100 soni 1 bilan boshlangani uchun. Xo'p, endi savol. 1 dan 150 gacha yozildi. Yozildi. Demak yozib chiqilganda necha xonali son bo'ladi? Yozib chiqilsa, demak necha xonali son bo'ladi? 1 2 3 Brazil. Mana shu ketma-ketga yozib chiqildi. Endi bu necha xonali son bo'lishi, bo'lishini topishimiz kerak. Bunda nima qilamiz? Bunda bir xonali sonlar nechta ekanligini, ikki xonali sonlar nechta ekanligini va uch xonali sonlar nechta ekanligini aniqlash yetarli. Ya'ni masalan 150 ni o'zini yozish uchun 3 ta raqam ishlatilgan. Bundan oldingi 149 ni yozish uchun yana 3 ta raqam ishlatilgan. Xuddi shunaqa. Demak, bir xonalar nechta? Bir xonali 1 dan 9 gacha. 1 dan 9 gacha. Nechta? 9 ta. 2 xonali. 2 xonalar demak 10 dan 99 gacha. Ya'ni bu yerda nechtaligini topish uchun oldingi qoida bo'yicha 99 dan bundan bitta oldingi son 9 ni ayiradi, ya'ni 90 ta. Uch xonali, demak 100 dan to 150 gacha. Endi buni nechtaligini topish uchun 150 dan 100 dan bitta oldingi son, ya'ni 99 dan ayiraman, 51 ta bo'ladi. Demak, 9 ta 1 xonali, 90 ta 2 xonali va 51 ta 3 xonali son ishlatilgan. Ya'ni jamisini topish uchun 9 kere 1 qo'shilgan 90 kere 2 qo'shilgan 51 kere 3. Ya'ni 51 ta 3 xonali, 90 ta 2 xonali va 9 ta 1 xonali. Buni hisoblaymiz. 9 qo'shilgan bu 180, qo'shilgan bu 153. Natija 189 153. Buni qo'shsak 2 4 300, demak 42 ta 342 ta raqam ishlatilgan. Yana savol. Demak 34, 35, 36 mana shu ketma-ketlik yozildi. Mana shu ketma-ketlik yozildi. Endi buni yozishda nechta raqam ishtirok etgan? Oldingi savolda necha xonali son? Bundan nechta raqam ishtirok etgan? Nechta raqam ishtirok etgan? Bu ikkalasi bir xil tipdagi savol hisoblanadi. Ikkalasini ham yechish metodi bitta. Demak,
Bu ketma-ketlik 34, 35, 36 to 100 geçe. Demek iki xonali sonlar neçtaligini anıqlayırız ve üç xonali son neçtaligini anıqlasa yetarli. Üç xonali son endi bilamiz, aniq, bitta. Üç xonali bitta. İki xonali içi. İki xonalini topuşu nima qilamiz? Demek 34 dan neçe geçe? 99 geçe. 34'ten 99 geçe. Bunu topuş için 99'dan 34'ten bitti kem son. Yani 33'ten ayıramız. 66'da. 66'da 2 kanalı son iken. Demek canı 1 köpeyken 3 bitti 3 kanalı ve 66'da 2 kanalı 3 koşurken 132 135 bir anlatıcısı ve demek savolumuzun cevabı 34'ten 100 geçe sonlar ketma geti yolu çıkılgende 135 tarakan üstüro getirken.